Keratinning foydali va zararli tomonlarini bilish uchun videoni oxirigacha ko'ring. Faqat undan oldin bizga obuna bo'lishni unutmang. Keratin bu soch tarkibida tabiiy ravishda mavjud bo'lgan oqsil bo'lib, uni silliq, jilovdor va sog'lom qiladi. Vaqt o'tishi bilan esa fen, ukladka va dazmollar ta'sirida keratin o'z jilokorligini va o'z xususiyatini yo'qotadi. Keratin uzoq muddatga yetishi uchun uni 72 soat yuvmaslik kerak. Keratin qilingandan keyin va uni qattiq mahkam siqmaslik kerak. Eng asosiysi shampun, besulfatli shampunda yuvish kerak va dengiz suvlari bilan himoya etish kerak. Shundagina sochlarimiz uzoqroq muddatga yetib beradi, ya'ni 5 oydan 6, 7, 8 oygacha. Keratinning zararli tomonlari esa keratinda aslo kuygan sochlarga va shikastlangan sochlarga qilib bo'lmaydi. Aks holda sochlar jilovdorligini yo'qotadi va to'kilishni boshlaydi. To'kila boshlagandan keyin soch o'zini o'zi tiklay olmay qoladi. Shuning uchun hech qachon sochingiz kuydirilgan holatda bo'lsa, keratin qilishni tavsiya etmaymiz. Sochlar qachon jilovdor, chiroyli chiqadi sog'lom sochdan. Video yoqqan bo'lsa, like, kommentariya kutib qolaman.